Obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram kuzatuvchilar va bizni obunachilar. Do'konimizda yana bizni kuzatib kelgan ukalarimiz, qayerdansizlar? Sarqo'rg'on. Sarqo'rg'ondan. Boshdan oyoq sarpolar qilib berdim. Bular ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishganda nech pulga kelishimizdan qat'iy nazar bitta palto bepul sovg'a qo'shib beramiz. Boshdan oyoq kiyingan kuyov bola uchun 7 ta sovg'a qo'shib beramiz. Shu narsalar rostmi, yolg'onmi, shularni bir bilaylik degansizlar, to'g'rimi? Ya, rost ekan. Shu narsalar, aytgan va'dalar, bitta palto bepul sovg'a berildimi? Berildi. Bonusiga. Arziydi o'sha? Arziydi, arziydi. Birga arziydi, arzimaydimi? Arziydi. Xo'p, 7 ta sovg'a ham oldingizmi? Oldim. Sovg'alar ham mayda chuyda emas, a? Yaxshi narsalar. Xursand qilardingmi? Do'stlari bo'lib siz gapiring, qanday bo'ldi? Ya, zo'r, biz o'ylagandan ham ancha arzonga olib ketdik. Muomalangizga gap yo'q ana. Yaxshilik kunlarga nasib qilsin. Mayli, Xursandchilikka. bersin. Kutamiz yana do'stlarni, Xudo xohlasa kelamiz. hamma qarindoshlarni olib Xudo kelib. xohlasa. Xursandchilikka nasib qilsin. Rahmat. Bu yildan keyin shu vaqtga aqiqa to'y qilyapmiz deb kelib kelishni ham Alloh nasib etsin. Inshaalloh. Xudo xohlasa. Yaxshi boringlar, ukalar. O'chiraver. Kelinglar, Qo'qon Mumtoz shundoq kiyov sarpolar do'koni. Obuna bo'lishni unutmang.